Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi kelibsiz. Ha, rahmat. Yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Nima qilayotgan edingiz? Yo'q, hozir ovqatingni o'chir. Bollarni kiydir, o'zing ham kiyin. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Man pastda bo'laman, tez tushunglar. Dadasi, shu sovuqda shuna qima joyga kelishimiz shartmi? Ha, mayli, har kuni kelyapsanmi? Kelsan, kelsan-da bir marta. Mehnisi ham uxlab qoldi. Ha, mayli. Voy! Dadasi, mam korobkani ko'rmasizmi? Hozir Instagramda rosa moda bo'ldi-yu. Xotin, nimalar deyapsan? Bunaqa narsani men tushunmasam. Qizil korobkaning ichida boshnami, gulmi, sharmi solib, taqoy romantika qilyapti. Siz romantikani qayerdan bilardingiz? To'g'ri aytasan, men qayerdan tushunaman? Ushla qarab, bitta ochib ko'ray qani, nima bor ekan? Nimani? Ana buni. Baxt nimada bilasizmi? Baxt pulda yoki hashamat va yana sovg'alarda emas. Xayolingizga keltirib ko'ring. Sizda hamma narsa bor. Keragidan ortiq. Sizga mehrli, sizning ko'nglingizni og'ritishdan qo'rqadigan, sizni xafa bo'lmasligingiz uchun, kulguingiz uchun jonini fido qiladigan insonlar. Uxlaganingizda va uyqudan turganingizda borligingiz, faqat siz borligingiz uchungina shukr aytadigan insonlar borligi. Menimcha haqiqiy baxt shu.